Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar, YouTube tarmog'ini tomoshabinlari. O'rtoqlar, biz ko'p mavzular qilgan ekanmiz, lekin masalan o'sha og'riqlarda bo'ladigan mavzularga atalgan mavzularimiz kam ekan. Og'riqlarga atalgan va birinchi yordam uy sharoitida nima qilish kerak degan savolga javoblar kam bergan ekanimiz. Sababi bu narsaga albatta doktorni nazarchaniyasiz, doktorni yozuvlarisiz, doktorni tekshiruvlarisiz, uy sharoitida kasallar o'z boshimchalik qilib bir ish qilib qolsa, unga kim javob beradi degan narsalar bu ommaga olib chiqishdan oldin juda chuqur o'ylab ko'rilib, keyin qilinish kerak. Shularni bir analiz qilib turib, hozirgi holatda bu rolikni snimat qilishimizga, ya'ni olishga sabab bo'lgan, o'zim ham masalan 20 yil musofirlikda o'qib, ishlab, shu musofirlik hayotida yashagan bo'lsam, shu musofirlarimizni hayotida bo'layotgan holatlar sabab bo'ldi bu narsani qilishga va qandaydir uzoqdan turib bo'lsa ham bir yordam berish deymizmi, yo shu holatdan chiqib salgina ahvoli yaxshilanib keyin doktorga borish va o'zini chuqurroq tekshirish odatlarigacha bo'lgan jarayonni ko'z oldimga keltirib tayyorlashga qaror qildim. Bu ham bo'lsa, bel og'riganda birinchi yordam qanaqa dorilar bilan bemorga yordam qilishi mumkin? Qaysisi xavfsizroq, qanaqa dori preparatlarni ishlatsak xavfsizroq bo'ladi va kasalga maksimal yordam beradi. Bu narsa hech qachon noto'g'ri xulosa miyalaringizga kelmasin. Musofirlarimizga yordam bo'lishi uchun bu narsani aytyapman. Sababi bu lecheniya emas. Shu dorilar bilan kasalni davolab yuribman degan hamkasblarimiz ham yo'q emas. Buni bo'ynimizga olamiz. Oramizda shunaqa holat vaqtinchalik og'riqlarni qoldirib, asosiy kasalliklarni sababini bilmasdan turib lecheniya qilib yurgan bu bemorlarimizni so'zidan kelib chiqqan holatlar bo'lgani uchun aytyapman. Xo'p, mavzuni cho'zmaymiz. Mana bel og'rib qoldi. Siz musofir yurtdasiz, qayerdadir ishlaysiz, kimdir mana dacha qurishda ishlaydi. Juda ko'pchilik aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz har xil vaziyat bo'ladi. Bunaqa holatda men o'zim shaxta nechta qabulda ko'rganman bemorlarimizni qiynalganini, ish jarayonida yo o'qib yurgan paytimda больницаlarda ko'rganman. Boshida o'sha birinchi yordam ko'rsatilmaganda qanaqa holatlarga kelganliklarini. Shularni hammasini miyamda zapis qilib turib, miyamga aylantirib, shu rolikni yaralishiga sababchi bo'ldi deb o'ylayman. Mayli, bugun bel og'rig'i haqida aytaylik. Bel og'ridi, farqi yo'q uni. U grijadan og'ridimi, yo bo'lmasa belingiz noto'g'ri xatti-harakatingizdan ushlab qoldimi, yo bo'lmasa sizni organizmda qanaqadir boshqa o'sha bel umurtqalarini kasalliklari, listes holati bor, masalan siljishi, spondilar artroz, o'sha bel umurtqalarida bo'g'imlarida xalq tili bilan aytganda yemirilish, yo bo'lmasam fasciatичный sustav, mana chiroyli qilib oliftagarchilik qiladigan bor shunaqa kasbdorlarimizga fasciatичный sindrom deydi. Aslida bu sindrom ham o'sha bo'g'imni, ya'ni umurtqa pog'onasi bo'g'imchalarini fasciatkalar deydi shu narsani. O'sha bo'g'imlarida bo'ladigan artroz yo bo'lmasa artrit holatlari, mana bunaqa narsalar, yo bo'lmasa spondilolistit degan narsa bor, spondilit degan narsa bor. Bular hammasi yallig'lanish. Xullas, bularda turi ko'p. Bulardagi sanab o'tamiz desak, turi ko'p. Bu kasalga nahrin kerak emas bu narsalar.
bilish ham shart emas. Buni doktor, vrach bilsa bo'ldi, o'sha kallasi bilan o'ylab, qaysi kasallikda qanaqa taktika lecheniya qiladi, o'shani bilsa bo'ldi. Yo bo'lmasa juda ko'p uchraydigan 80% holatlarda miofasialniy sindrom, triggerni og'riqlar, mana bu narsalar asosiy. Grija ham bir 20% holatlarda grija. Yo protruziya, yo osteoxondrozi bor, xullas nima bo'lishidan qat'iy nazar birinchi yordam preparatlari bu kitobda yozilgan. Endi har bir davlatda har xil nom bilan atalishi mumkin. Endi maksimalni bizda uchraydigan, o'zimizda O'rta Osiyoda, Rossiya, Ukraina, bu Qozog'iston, Qirg'iziston hamma joyda uchraydigan, hamma aptekada bor preparatlardan boshlaymiz. Birinchi o'rinda bunaqa holatda uy sharoitida endi o'rtoqlar, sog'lik bu juda seryozni narsa. Har bittamiz tushunishimiz kerak. Buni medsestra, hech bo'lmasa medsestra, mayli vrach bo'lmasa ham medsestra yoki medprat qilish kerak. O'z boshimcha o'zimga o'zim ukol qilaman degan tushuncha bo'lmasin. Bu juda noto'g'ri narsa bo'ladi. Ana shunday holatda sizda medsestra bor, ukolni urib qo'yadigan odamingiz bor, nima dori ishlatishni bilmayapsiz. Birinchi boshidan boshlaymiz. Og'riq qoldiruvchi nesteroidni protivospolitiniy preparatlar deymiz. Bulardan eng populyarlisi, eng ko'p topiladigan, oson topiladigan arzoni diklofenak. Diklofenakka vaspaleniya bo'lishi mumkin dedik-ku. Shu uchun deksametazon bitta ampula qo'shamiz. Bu 4 mg bo'ladi. Ikkalasini birga bir uramiz. Yonboshdan 2 mahal kuchli og'riq bo'lsa, bir mahal yengilroq og'riq bo'lsa, diklofenak, deksametazon dummadan o'sha uriladigan joydan uramiz. Bu birinchi preparat. Ikkinchisi, hech narsa qilmaydi, qo'rqmanglar. O'zbekistonda Bumanol degani bor, Kantradol degani bor. Rossiyalarda, O'rta Osiyoda Blokin B12 degani bor. Ana shu ukoldan olamiz. 3 dona, undan ko'p olmaymiz, sababi uni ichida gormoni bor. U ham vaspaleniya bo'lgan holatda har ehtimolga qarshi 3 dona shu ukoldan ham qilamiz bir kunda bir mahal. Uchinchi preparat endi biz spazmda olishimiz kerak. Ya'ni miorelaksant deymiz. Sentralniy действие. Bulardan eng ko'p uchraydigani, hamma joyda topiladigani bu midakalm. Midakalm degan preparat, buni tabletkasi ham bor. Midakalm long deyiladi. 450 mg yo'masa 150 mg ligini bir tabletkadan 3 mahal ichamiz. Yo'masa ukolini 2 ml bo'ladi. Ukolini bir kunda bir mahal 5 kun davomida. Bu aytayapman yana bir marta tez yordam. To'rtinchi preparat vitamin B kompleks. Uni nomi mingtas. Prosta aptekaga borasiz, ne нужен, yo'masa menga kerak vitamin B kompleks gruppasidan 5 ta dona olasiz, 5 ta ampula. Ya'ni uni ham yonboshdan ursangiz bo'ladi. Midakalm bilan vitamin B gruppani 2 ta dummadan kechqurun urasiz. Diklofenakni ertalab kechqurun urasiz. Faqat ukollarda farqi yarim soat, 1 soat bo'lsin, hammasi birgalikda bo'lmasin. Keyingi preparat, agar bu grija bo'ladigan bo'lsa, endi mikrosirkulyatsiyani yaxshilash maqsadida hamma joyda topiladigan, juda ham nevropatologlarimiz yaxshi ko'radigan L-lizin estinat yoki bo'lmasa boshqa nomi L-lizum degan narsa bor. L-lizum bu natriy xlorga, ya'ni fizrastvorga 100 ml, 150 ml fizrastvorga yo 5 ml, o'zi 5 bo'ladi, yo'masa 10 ml L-lizindan qo'shamiz. Geparin bilan birgalikda. Geparin olamiz, 5 lik bo'ladi geparin, 5 ml bo'ladigan bo'lsa 1 ml geparin qo'shamiz. L-lizin bilan birgalikda kapelni jo'natamiz. Ya'ni ham aytaman, medsestra va medprat nazorati ostida. Kapelni jo'natamiz, bir sutkada bir mahal 5 tagacha mumkin. Endi o'sha og'rigan belga bitta mas kechqurun bir mahal surtamiz. Mas, gel farqi yo'q. Bularda turi ko'p. Eng arzoni menavazin degani bor. Menavazin gelini olsa, mazini olsangiz ham mayli, spirti ham bor, uni kechqurun qilishingiz mumkin bittasini. Diklofenakni mazi bor, uni qilishingiz mumkin. Valtaren juda ham populyarni, hamma joyga mashhur bo'lib yuradigan Valtaren degani bor. Fastum gel degani bor. Xullas mana bular gellardan bittasini belga surtamiz. Va
grija bo'lish ehtimoli bor bemorlar hech narsa qilmaydi. Bu ozgina siydikni haydash uchun, ya'ni atyok deymiz, shishni kamaytirish maqsadida, mabodo u o'tkir grija bo'lib qoladigan bo'lsa, Veraspiron hamma joyda uchraydigan Veraspiron tabletkasi 50 milligramlik bo'ladi. 50 milligramligidan bir tabletkadan 3 mahal ovqatdan keyin ichamiz. Mana sizga kompleks birinchi tez tibbiy yordam uy sharoitida qo'rqmasdan medsestra, medbrat nazorati ostida qilishingiz mumkin. O'rtoqlar, mana bu narsa faqatgina yana aytishim kerak, o'sha ukollar qilinayotgan paytida belni qimirlatmaslikka harakat qiling. Belni qimirlatmang. Chunki bu opasna bo'lishi mumkin. Ana undan keyin og'riqlaringiz sal sekinlasa, yo bo'lmasa sizga rezultat bermasa, уже срочно mutaxassisga boramiz. MRT tekshiruvdan boshlaymiz. MRT bilan mutaxassis ko'rigiga borib, sizni og'riqlaringizni keltirib chiqqan sabablarini chuqurroq tekshiramiz va o'sha narsani davolatamiz. Bu yana bir marta hurmatli bemorlar, ogohlantiryapman. Bu narsa tez tibbiy yordam. Bu narsa hech nimani davolab qo'ymasligi ham mumkin. Shuning uchun bu narsani to'g'ri qabul qilamiz. O'z boshimchalik qilmaymiz. Bilim yetmaydigan bo'lsa, buni 5 kun qo'yaymi, 5 kundan ziyod 10 kun qo'ysa bo'ladimi? Mana bunaqa savol-javob qilmaymiz. O'rtoqlar, hammasini rolikda tushuntirdim. Bu masala bo'yicha har bitta bemorga javob berish imkoniyatim absolyutno yo'q. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Barchani xonadoniga faqat yaxshi kun, hech kim kasal bo'lmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.